Orol bormi deyman. Boy tarafga yur. To'xta, men tug'ilib olay. Ursa bo'ladimi? O'tdik. Ursa bo'lar ekan. Oo, qanaqa epik ketyapti. Sen hammi? Ha. Menda ham shunday. Hozir o'yinni pauza qo'yib bittasi chiqdi. Yap. Men yoqildim. Wow! Xato qilib oldim. Loyda qara jiyishini. Ana u g'orda turib. Men dahshat yuguryapman orqamga qarab. Bersang qo'y. Bersak, menda emas. Senda-ku. Adashma, kechasi. Yo'q. Yo'q. Odilga oyog'iga qarang. Uxladik. Uxladik, endi meni o'ldir. To'xta, meni o'ldir-da. Shu yerda tirilaman-ku. Voy, g'alati o'qal ekan. Naysi tilisi. Men qiynamayapman. Qiyin emasmiku odam mana shunda o'ynash. Ha, qiyin, og'ir. Bersak, no, tindik. Sen-ku. Men aynan men. Menda o'z narsalar juda ko'p. Menda 10 ta daraxt, taxta bor, 7 ta daraxt bor. Menda 16 ta. Jon yoqdingmi o'zi? Ha. Men yugurayotganimni ko'ryapsanmi sen o'zi? Men ekranimdan. Uncha emas. Hozir halok bo'ldik, neto zonaga kirib qolibmiz. Kelyapsanmi sen o'zi? Ha. Aytaman, yonig'a. Men basharimga qarab yuguraman. Shunda suvga tushgaysiz, lavaga. Lavani qo'yaman. Ovqat yeb olaman. Lavaga tushgaysiz. Hozir tezki zo'r zona top. Tushib ketdingiz-ku. Hozir. Ha, yo'q. Kunda qaytib kelib o'tirmoq. Hammasi bor deylar, itim yo'q. Et to'rsan, etni tog'asi ham yo'q. Boya siz ham shu o'ldingiz. Kengurumi? Kenguru Minecraft. Qo'yamiz. Hozir qayerda bo'lib qoldi? U ana. Qishloq. Albatta. Sizga mol. Qo'yadi. Ovqat yedim, ovqat. Bir cho'p, bir cho'p, bir cho'p, bir cho'p. Gapirma. Obunachilaringga Mol bor ekan, men qo'y bor. Qansa? Mayli. Qo'y bilan nima, qo'y bilan ishimiz yo'q, shunga ichiga qochdik. Otoq bormi? Nimaga yeyolgansan tindik o'xshab? Batinga kiyish mumkin emas. Oyoq kiyim. Sen nomardcha chetishlardi meni o'tib ketding. Xuddi bunda chet bor deb gapiradi. Ha. Joyini qochib qolding, keyin tushib ketding osmonga. Bunda chet yo'q-u. Fint qilaman, qarab turing. Bor. Bo'lyapti. Kimdan telefon bo'lyapti? Hozir shu ishni men qilmoqchi edim, bilsang endi. Eshitdi? Hozir g'it cheat edi. Ha? Hozir temir topish mumkin. Qonni qara. Men uchaman. Sen nima qilyapsan endi? Oo. Zo'r tushdi, ha? Aha. O'xshamadi. Ketdi, o'man. Ha, o'zim tushirib qo'ydim, nona. Ye qarab ko'r. Hozir pastga tush, ketdik. Ertaga qayt. Ketaverman. Qayt. Konda ishlaymiz. Narsa yig'ishga konda. Chopmay qoldi. Ovqat ye. Qanday? To'xtat. Mana shu yerda lava bo'ladi avval, bilasizmi? Toshli bunaqa bor joyda lava. Menga ham bitta kilka yasab ber. Yo'q ekan. Yana ikkita kerak menga. Olish kerak ekan. Dabdala qoldi ekan hozir. Ha, tepamdan tushib ketmaymi? Shunaqa tushadi, tushganini bilmay qolasan. Oppa. Qolgan kerak emas. Давай. Odil bu yoqqa gap bor. Sevinadi. Demak, qo'ya olma shu narsangni. Ha. Gap bor. Bo'lmadi. Ulgurmadingiz. Ammo hech qachon ulgurmagan. Bundan keyin ham ulgurmaydi. Ikkita tosh ber, nomard. Qarasan. O'chirda qo'lingdagini. Geyki. Joker qani? Yon, Damas jon bera qara. Sen ham ko'rinyaptimi? Tosh ber. Bunaqa narsa qo'yma degan gap tushunmaysanmi? Bo'lmay chiqdi. Ulo. Nima qildim? Tosh ber. Tosh. Temir bersin. Men ham bir survival o'ynab o'tiray. Badam. Qaysi ko'rda paydo bo'lib qoldim, короче. Nima o'yna qo'yapsan? Qanaqa o'yna? O'yna, yemoqchi. o'yna nima keragi bor? Qanaqa o'yna? Hayda. Bittada toshli narsa. Bitta. Hozir men ikkita steg oldim. Odam egizib qoldim mana jo'da emassan. Halim jo'm. Men ketdim pastga. Bilasanmi? Boring, yo'qoling. Ko'pga beshak uyga deyishadi. O'zi ko'p gapirmayapti. Bo'ynidan bir million marta gapirib. Kontent uchun gapirib turish kerak. Kontent izga. Senda suvni ovoz kelyapti. Men hech nima ko'rmayapman. Odam suvni yo'q qo'ydingmi, nomard? Men lava drop qilaman. Lava drop dalbirsan. Dalba emasman, sekunman. To'ppa-to'g'ri ishlayapti. Dalbirliging uchun lava drop qilasan. Shura, cho'kini deyapman. San Odam bo'lmaysan, bilasanmi shuni? Shuni nima yopib qo'yding hozir? Go'shim bor. Men legenda. Bedrock bilan yopib qo'ymaysiz ustini. Bedrock boshqa joyga chiqa olmayman. Tashunni. Yepik, yepik. Yipiklamay o'tir, yipik. Тупой ko'p 100 marta chiqib chiqyapman nimaga? Oy. Oy. Ketdik yipik. Ay, sinfda o'zlarim. Sakrab ketyapmiz. Ko'rishdan daraxt ovozim. Bedrock tomondan. Bedrock sinib. Qay qochdingmi? Hozir qay qochding endi? O'zi ham bilmay. Surib yubordim. Bosh ovqat narobga ketdi. Shuncha daraxtni yeding. Ay, qara ko'zim, qara qara ko'zim, bolalarimni yengil qilganim. Men ham shunaqa o'ynayapman. Ay, qara ko'zim. Men o'ldim. O'ldim, so'ng suvga tushdim. Lekin o'lardim hozir. Ketdik. Ye qancha? Tushib. Qanday? Yomon. Ketdik yomon. Yomon ketdi. Degan ishing uchun tushunding. Nima qildi? Mana shu yoqqa qarab. Ha, to'g'ri ketyapmiz. Nima yerga qo'yilmayapti? Shuni kulyapman. Yo'q, siz ham bilyapsiz. Javob berib tushunmaysanmi? Yo'q. Hozir nima o'tding hozir? O'zi ham Qilgan yo'q. Kutib tur, ovqat yeb olay. Yo'q, men legendaman. Oy, jonina. Va, yopil. Demak, Herobrine orqasidan qo'yyapman. Qani Herobrine? Mana shu aniq master kerak emas. Yo kerak bo'lib bizga. Endi-da debdimi? Hozir kerak bo'libmi? Bitta joni qo'ying. Ursa O'zga ketyapman. Ana mana dalbe. Secretga kiring. Короче, do'stlar, videoga yoqqan bo'lsa like bosib obuna qo'shing. Men sizlar bilan Joker kanali. Odam uchib yuribsan. Короче, ko'rishguncha xayr.